Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, опалубка larimiz sotuvga tayyor. Ha, kimga qanaqalar kerak bo'lsa, o'sha holatda tayyorlab beramiz. Ha, опалубка larimiz 50 santimetrdan 1 metrgacha taklangan variantda, har bittasi pasayib, pasayib, pasayib kelgan. Ha, 50 talik универсальный опалубка miz eng arzoni 8 million so'mdan boshlanadi. 60 lik универсальный опалубка miz eng arzoni 8,5 milliondan boshlanadi. Ha, 70 talik опалубка miz eng arzoni 11,5 milliondan. Ha, 80 lik опалубка miz 12,5 million so'mdan boshlanadi. Ha, 1 metrlik опалубка miz eng arzoni 11 million 500 ming so'm, 12 million 500 ming so'mdan boshlanadi. Endi buni tafsirlab beradigan bo'lsak, tie rodli varianti 15 million 800 ming so'm. Ha, tie rodli 80 ligimiz 13 million 200 ming so'm. Ha, 70 talik опалубка miz tie rodlisi 13 million qilib beramiz buni ham. Bunikini 10 million 800 ming so'm qilib beramiz 60 lik. Ha, bunisini 9 million so'mdan tie rodli qilib beramiz. Kimga qanday xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa aloqa ko'rasizlar. Sotuvda mavjud.